Hozir olib borib tortamiz, hamma вес larni ko'rsatamiz. Ona, rozisizmi? Xudo xohlasa. Ona, bizada zo'rdan zo'r. Yengil baraka bersangiz, tavakkal oldim 20 kilodan скидка siga 62 dan uchalasini. Hozir olib borib tortamiz. Endi puli ham boru 60 ming, 61 ming qilib miyangizni qotirmayapman. Mayli, o'sha bermaganingizga bering, puli chiqqan hisobi bu joyda, to'g'rimi? Sherali aka, keling. Toshiga baraka so'rang, mana shu mollarni maydalab sotib, kilolab pul qilib olib kelib beraman sizga. Bering, yengil bering. Siz o'zingiz aytgan narsaga men yuryapman. Bir so'm tushirmayapman narxini. Aka, keling. Yo'q. 60 kilo bering, mana yengil baraka. Ha, pulim bor, cho'nchagim turibdi aka. Keling, yengil baraka bering. Keling, onajon. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsiz? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Mollaringizni savdo qilyotgandik. 62 mingdan 20 kilodan скидка qilib ketishdi dedi. Живой вес tortishga. Bermaganingizga bera qoling o'zimga deyapman. Sherali aka, keling. 5-10 kilo. Alloh barakasini bersin. Hammasi bir joyda bo'lyapti. Men ajrata olmayapman. Uchalasini bir joyda uryapman. Bering, yengil baraka bering, yengil qutulaylik. Ona, Eng man sevganim-ku. U sevganingiz qorni katta ekanda, men sevmayapman-da buni. Nimaga? Men buni sevyapman o'rtadagini. Качок ekan. Ona, chin ko'ngildan, yurakdan baraka bersangiz olaman. Agar yurakda mana bunaqa ozgina norozichilik bo'lsa ham tekinga ham kerak emasda mol, to'g'risida menga. Chin ko'ngildan baraka bersangiz, men puldan qutulay, siz moldan qutulay. 62 bo'lyapti. 62 mingdan bo'lyapti. 20 kilodan скидка bo'lyapti, onajon. Ay qarang, didi boshqa narsa. Keling. Yuragingizda bo'lsa bering. Men реальный so'rayapman. Rozimisiz 60 kilo скидка ga 62 mingdan bor baraka. Rozimisiz, ona? Rozi bo'ling mana. Sizlar baraka qilib qo'ying, bor baraka. Barakasini bersin. Berib boqaman. Ana bitta duo qilib qo'yingchi endi. Mayli, barakasini bersin. Ishingiz o'ngidan kelsin, tan joningiz sog' bo'lsin. Imom boy bo'lib, sog' salomat el xizmatini qilib, bolasi rohatini rohatlanib ko'rib yuravering. Allohu akbar, rozi bo'ling. Mana baraka bo'ldi. Buqani zo'ri, zo'ridan zo'ri lekin uchalasi ham. Xudo xohlasa hozir mashina chaqirib, ularni вес ini ham ko'rsatamiz sizlarga. Hali kuzatib turinglar, hali tugagani yo'q. Вес ini ham ko'rsatamiz uchalasini. Zo'ridan zo'ri. Hozir olib borib tortamiz, hamma вес larni ko'rsatamiz. Ona, rozisizmi? Xudo xohlasa. Ona, tomosha turibdi. Bizada zo'rdan zo'r. Devor tarafdagi birinchisi 557 kilo.